Aziz muxlislar, negativning navbatdagi sonini boshlayapmiz. Kam ko'rinyapsiz deb so'raganlar ko'p. Ularga javobim shuki, bundan buyon haftasiga bir martagina o'zim ko'rinish berib turaman xolos. Negativ dasturi biroz o'zgarishlarga kiryapti. Yaxshi o'zgarishlarga. Haftaning so'nggi kunida negativning haftalik xabarlar obzorini o'zim olib boraman. Unda bir haftada O'zbekistonda yuz bergan asosiy voqealar va ularga jamoatchilik munosabatini bildiruvchi lavhalarni ko'rsatib boramiz. Hafta davomida qayerda, qaysi viloyatda qanday negativ, antikonstitutsiyaviy hodisa, voqealar sodir bo'lsa, negativning shanba oqshomi yoki yakshanba tongidagi sonida bu haqda eshitasiz va ko'rasiz. Haftaning qolgan kunlarida ham albatta negativ dasturi chiqib turadi, lekin ularda meni o'zim ko'rinmasam ham kelgan murojaatlar va video lavhalar sharhlanib ko'rsatiladi. Negativning Telegram kanaliga keyingi paytda e'tibor beryapmiz. Sheriklarimiz bilan birga Telegram kanalimiz ancha jonlantirish niyatidamiz. Endi u yerda xabarlarimizni maqola tarzida o'qib borasiz va negativning YouTube kanalida ko'rinmay qolgan lavhalarni ham o'sha Telegram kanalimizda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Umuman negativ kanali o'zining doimiy ishini davom ettiradi. Bizlarni kuzatib boring. O'zbekistonda sodir bo'layotgan turli yangiliklarni davlatning rasmiy axborot vositalari chetlab o'tayotgan, ayta olmayotgan gaplarni bizlar sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Xullas, assalomu alaykum. Efirda negativ dasturining navbatdagi soni. Farg'onaning Furqat tumanida davlatning militsiya xodimlari bir ayolni tahqirlagani haqida voqea katta muhokamalarga sabab bo'ldi. Kun.uz jurnalistlari tomonidan ommaga yoyillangan bu voqeada ikki kuchli tashkilot rahbari o'rtasidagi nosog'lom, jinoyatkorona va korrupsion raqobat qurboni etib, tumandagi maktablardan birining direktori, o'qituvchi ayol Gulra'no Qosimova tanlandi. Tuman soliq qo'mitasi rahbarida qasdi bo'lgan Furqat tuman ichki ishlar bo'limi rahbari o'zidagi eng chirkin imkoniyatni ishga solib, soliq qo'mitasi rahbarini go'yoki begona ayol bilan qo'lga tushiradi. O'sha ayol 34 yoshli maktab direktori Gulra'no Qosimova edi va o'sha kuni ayol militsiya xodimlari o'ylab topgan harom ish uchun emas, o'zining zarurati uchun qarz so'rab, o'zining tanishi soliq idorasi boshlig'i Qurbonali Abdurahmonov oldiga borgan edi. Bundan o'zlarini sanoqsiz quloqlari orqali xabar topgan tuman militsiyasi rahbari o'zining komandasiga soliq rahbari va maktab direktori bo'lgan ayolni o'sha haligi ish ustida qo'lga tushirish topshirig'ini beradi. Rahbarning buyrug'i bilan militsiya xodimlari